Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alloh taolaning mo'min bandalariga muborak oy qilib bergan Ramazon oyi ham o'tib bormoqda. Ushbu oy ichida qilgan yaxshi amallarimiz inshaalloh jannatga tushishimizga sabab bo'lsin. Bu oyning fazilatidan yurtimizning jamiki xonadonlariga rushd hidoyat kirsin. Dasturimizni tinglayotgan birodarlarimizdan bizning haqimizga ham duo qilib qo'yishlarini so'ragan holda sahifalarimizga navbat beramiz. Ramazon oyining fazilatlari. Ramazon g'animat damlar hisoblanadi. Ushbu so'zimizni sizga bir do'st sifatida, sizga faqat yaxshilikni ilinib taqdim etamiz va sizga muvaffaqiyat, zafar yod bo'lishiga umid bildiramiz. Bu so'zlarimizni bir nasihat deb qabul qilgaysiz. So'zlarimizni diqqat bilan tinglang va kalimalarimiz uchun qalbingizni oching. Sizga nasihat qilayotganini aybu nuqsonlariga boqmang, balki nimaga chaqirib nasihat etayotganiga boqing, nazar soling. Agar xayrli bo'lsa qabul qiling, agar undoq bo'lmasa biz sizga vakil, qo'riqchi emasmiz deymiz. Suyukli do'stim, o'zingiz uchun Ramazon oyiga qanday tayyorgarlik ko'rdingiz? Bu shunday ulug' oyki, unda jannat eshiklari ochiladi, jahannam eshiklari qulflanadi, shaytonlar kishanlanadi. Ana shu qutlug' oyda Alloh taolo solih bandalarni do'zaxdan ozod etadi. Unda tavba qilishga azm etdingizmi? Unda Allohga qaytishga va inobat bo'ysunishga qaror qildingizmi? Unda jamiki ma'siyat va munkarotlardan xalos bo'lishga va yer va osmonlar Robbisiga qiladigan ibodatlaringizda hayotingizning yangi sahifasini ochmoqqa niyat qildingizmi? U oyda qilajak kundalik ibodatlaringizning rejasini tuzib qo'ydingizmi? U ulug' oyning kunlari-yu tunlarini nima bilan qarshi olmoqchisiz? Bu savollarning barchasiga rostgo'ylik va ochiq ko'ngillik bilan ijobat qilmoq lozimki, toki to'at va ibodatlarimiz sust bo'lib, moy kirib chiqib ketib qolib, shunday ulug' va fazilatli oyning kunlari va soatlarini havoda to'zg'igan chang kabi bekorga zoya qilib qo'ymaylik. Tavbani boshlang do'stim. Ishingizni tavba bilan boshlang deb sizni qiyin ahvolga solmoqchi emasmiz. Balki aytmoqchimizki, tavba yo'lning avvali va nihoyasidir. U shunday manzilatki, Alloh sari yo'l tutuvchilar o'zlarini barcha safar va hijratlarida unda mahkam o'rnashadilar. Demak, tavba ko'pchilik odamlar gumon qilganidek faqat osiylar va adashganlarninggina tutadigan manzili emas. Tavba qiluvchilarning sayyidi va obidlarning imomi bo'lgan zot Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Ey insonlar, Allohga tavba qilinglar, zero men bir kunda 70 marta tavba qilaman" deb marhamat qilganlar. Muslim rivoyati. Alloh taolo bandalarini tavbaga chaqirgan chog'da ularni iymon sifati bilan xoslab nido qilgan: "Barchangiz Allohga tavba qilingiz ey mu'minlar, shoyat shunda iqbolli bo'lsangizlar." Nur surasi 31-oyat. Barchamizda gunohlar, xato kamchiliklar yetarli. Yoki xato qilmagan kim bor? Yoki gunoh qilmagan kim bor? Yoki ichimizda osiylik qilmagan kim bor? Alloh subhanahu va taolo gunohlarni kechiruvchi bo'lgan zotdir. Kunduzi qilingan gunohlarni kechirish uchun tunda qilingan gunohlarni kechirish uchun kunduzi qo'lini ochib turadi. O'zot tavba qiluvchilarning tavbasini, osiy gunohkorlarning nadomatini eshitib shod bo'ladi. Shuning uchun ham mag'rib tarafida kengligi 70 yillik masofada bo'lgan bir ulkan eshik qilganki, bu eshik toki quyosh o'zining botadigan tarafidan chiqqunga qadar, ya'ni qiyomatgacha ochiq turadi. Tirmiziy rivoyati. Ushbu hadis sahih hadis deyilgan. Do'stim, sizga aytsak, tavba juda oson, yengil ish, mashaqqatli serzahmat emas. U tiyilish, nadomat va azmu qarordir. Gunohlar va yomonliklardan tiyilish, o'tgan gunohlarni e'tirof etib, nadomat chekish va kelajakda o'sha gunohlarga qaytmaslikka qat'iy azmu qaror qilishdir. Vaqtning ahamiyati, do'stim, juda ham katta. Agar o'tgan gunohlarga nadomat, kelajakda ularni takrorlamaslikka qilgan qarorlaringiz bo'lsa, u holda siz turmushingizga diqqat e'tibor qilishingiz, kelajak bilan o'tmish orasida turganingizni his qilishingiz va hozirgi damlaringizni isloh etishingiz lozim bo'ladi.
Payg'ambarimiz siyratiga chizgilar. Shaqqus sodir voqeasidan keyin qo'rqib ketgan Halima bu muborak bolani onasiga olib borib berdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 6 yoshlarigacha onalarining bag'rida yashadilar. Omina erining xotirasiga vafo qilib, uning Yasribdagi qabriga otlandi. Makkadan 500 kilometrlik masofaga safar qilar ekan, uning yonida yetim o'g'li Muhammad sallallohu alayhi va sallam, xodimasi Ummu Ayman va qarovchisi Abdul Muttolib bor edi. Omina Yasribda bir oy turgach iziga qaytdi. Yo'lda kasalga chalinib, safarining boshlaridan darida og'irlashdi va Makka bilan Madina oralig'idagi Abvoa degan joyda vafot etdi. Abdul Muttolib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni Makkaga olib keldi. Eski jarohatlar yana bir musibat bilan tirnalgan bu yetim nabiraga nisbatan Abdul Muttolibning qalbi mehrga to'la edi. Binobaran u Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga hech qaysi farzandiga qilmagan mehribonliklarini qilardi. Yetim nabirasini kutilganidek yolg'izlikka tashlab qo'ymasdan, hatto o'z bolalaridan ortiq ko'rardi. Ibn Hishom yozadi. Ka'ba soyasiga Abdul Muttolib uchun to'shak to'shab qo'yilardi. Abdul Muttolib chiqqunga qadar farzandlari to'shakning tevaragidan joy olar va otasining hurmati uchun hech biri to'shakka o'tirmas edi. O'sha paytda yoshgina bola bo'lgan Nabiy sallallohu alayhi va sallam kelib to'shakka o'tirib olardilar. Amakilari payg'ambarimizni to'shakdan chetlashtirmoqchi bo'lishardi. Agar Abdul Muttolib buni ko'rib qolsa, "Bu o'g'limga tegmanglar, Allohga qasamki bu ulug' odam bo'ladi" der, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yoniga o'tirg'izib, yelkalarini silar va qilayotgan ishidan quvonar edi. Nabiy alayhissalom tavalludlaridan 8 yil, 2 oy va 10 kun o'tgach Abdul Muttolib Makkada vafot etdi. Hayotdan ko'z yumar ekan Abdul Muttolib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qarashni Abdulloh ibn Abdul Muttolibning tug'ishgan akasi Abu Tolib ibn Abdul Muttolibga vasiyat qilib ketdi. Abu Tolib ukasidan qolgan yodgorga astoydil g'amxo'rlik qildi. Uni o'z bolalari qatoriga qo'shib, ulardan da muqaddam qo'ydi. Payg'ambar alayhisalomga alohida bir mehr muhabbat bilan qaragan Abu Tolib 40 yildan ziyodroq vaqt mobaynida Nabiy sallallohu alayhi va sallamni himoya qilib, yonlarini olib va payg'ambarimizni deb kimnidir do'st, kimnidir dushman tutib yashadi. Inshaalloh bu g'amxo'rlikning ayrim ko'rinishlari bilan o'z o'rnida tanishib o'tamiz. Ibn Asokir Jalhama ibn Al-Fatodan rivoyat qiladi. Qorog'chilik yili Makkaga kelgan edim. Quraysh Abu Tolibga shunday dedi: "Ey Abu Tolib, vodiylar qaqshab, bola-chaqa suvsiz qoldi. Kel yomg'ir so'ragin." Abu Tolib bir bolani yetaklab keldi. Va misoli quyoshdagi bo'lgan bu boladan kuchli nur taralardi. Uning atrofida yosh bolalar bor edi. Abu Tolib bolani olib, yelkasini Ka'baga qilib qo'llarini bolaga cho'zdi. Osmonda bir parcha ham bulut yo'q edi. Birdan har yerdan bulut yig'ilib kelib, qattiq yomg'ir quydi. Vodiylar to'lib toshib, chor atrof ko'm-ko'k bo'ldi. Abu Tolib ana shu voqeaga ishora qilib quyidagi baytni aytgan edi: "Beva bechoralar, behol yetimlar oppoq yuzi bilan yomg'ir topurlar." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 12 yoshga kirganlarida ba'zilar 12 yosh, 2 oy va 10 kun bo'lgach deyishadi. Abu Tolib u kishini olib Shomga tijorat safariga chiqdi. Ular Busroga yetib kelishdi. O'sha paytlarda u Rimliklar hukmi ostidagi arab yerlariga kiruvchi qasaba shahar sanalardi. Xullas o'sha shaharda Buxayro nomi bilan mashhur bo'lib ketgan Georgiy ismli rohib yashardi. Quraysh karvoni kelib qo'ngach, rohib ularning oldiga chiqdi va karvon ahlini mehmon qildi. Buxayro avvallari ularning oldiga chiqmasdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamni sifatlari orqali tanigan edi. U payg'ambar alayhisalomning qo'llaridan tutib, "Bu olamlarning sayyidi, uni Alloh olamlarga rahmat qilib jo'natadi" dedi. "Siz buni qayerdan bilasiz?" so'radi Abu Tolib. "Sizlar tepalikdan oshganlaringizda barcha tosh va dov daraxtlar sajda qildi. Ular faqat payg'ambargagina sajda qilishadi.
Men uni kuragi ostidagi nubuvvat muhridan taniyman. Biz uni kitoblarimizda o'qiganmiz. Buxayro payg'ambar alayhisalomga Shomdagi yahudiylar zarar yetkazishidan qo'rqib, Abu Tolibdan Nabiy alayhisalomni Shomga olib bormaslikni va orqaga qaytarib yuborishni o'tinib so'radi. Abu Tolib payg'ambar alayhisalomni g'ulomlaridan biriga qo'shib, Makkaga qaytarib yubordi. Tirmiziy va yana boshqalarining kitoblarida Abu Tolib payg'ambar alayhisalomning yonlariga Bilol radhiyallohu anhuni qo'shib berdi deyilgan. Va bu ochiq ko'rinib turgan xatodir. Chunki Bilol u paytda yo'q bo'lgan. Bor bo'lganda ham na Abu Tolib va na Abu Bakrning yonida bo'lmagan. Payg'ambarimiz o'g'itlari. Ushbu sahifamiz orqali Ramazon oyi davomida eng mashhur hadislar sharhiga murojaat qilamiz. Arba'in nomi bilan mashhur bo'lgan 40 hadisni rivoyat qilish va uni xalqqa yetkazish katta ajrlarga sabab bo'ladi inshaalloh. Hadislarning zohirida kelishicha 40 hadis o'qib, uni boshqalarga yetkazgan kimsa jannat bog'larida sayr etadi. Ana shu maqsad yo'lida muborak Ramazon oyida 40 hadis va unga berilgan mukammal sharhlar bilan tanishib boramiz. Alloh ishlarimizni xolis qilsin. Toqqizinchi hadis: yengilni olinglar, og'irlashtirmang. Itoat va halimlik najotga boshlaydi deb nomlanadi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu Abdurrahmon ibn Sahr radhiyallohu anhu dan men payg'ambar alayhisalomning shunday deganlarini eshitdim. Sizlarni nimadan qaytargan bo'lsam, uni tark etinglar. Nimaga buyurgan bo'lsam, imkon qadar o'sha narsani bajaringlar. Sizlardan avval o'tgan qavmlarni halok qilgan narsa ularning o'z payg'ambarlariga ko'pdan ko'p savol berishlari va ko'rsatmalariga xilof ish qilishlari bo'lgan. Buxoriy va Muslim rivoyati. Ulamolar mazkur hadisning ahamiyati va chuqur ma'nolari haqida ko'p gapirishgan. Binobaran ushbu sahih rivoyat o'rganish va yod olishga juda munosibdir. Imom Navaviy yozadi: "Bu hadis islomning muhim asoslaridandir. Payg'ambar alayhisalomga berilmiş javomiyul kalim qisqa so'zlarda ko'p ma'nolarni ifodalash o'z ifodasini topgan mazkur rivoyat ichiga son-sanoqsiz shar'iy hukmlar kirib ketadi." Ibn Hajar Haytamiy aytadi: "Bu ulug' hadis din asoslaridan, islom arkonlaridan sanaladi. Uni yod olib chuqur o'rganmoq lozim." Ushbu hadis haqida yana bir qancha olimlarning ta'riflarini keltirish mumkin. Alloh taoloning shariatiga, kitobi sunnatda bayon etilgan hud-hududlarga hech qanday qo'shimcha va qisqartirishsiz to'la-to'kis amal qilish lozimligi biz o'qiyotgan sahih rivoyatda juda chiroyli suratda ifodalangan. Hadis ma'nolari ustida tadabbur qilib, uni chuqur o'rganish davomida ulamolarning mazkur rivoyat xususida aytgan gaplariga yana bir bor amin bo'lasiz. Hadisning vorid bo'lish sababi: Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan Payg'ambar alayhisalom bizga xutba qilib dedilar: "Ey odamlar, Alloh taolo sizlarga haj ibodatini farz etdi. Haj qilingiz." Shunda bir kishi: "Yo Rasululloh, har yilimi?" deb so'radi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam javob bermadilar. Har ikki kishi yuqoridagi savolni 3 marotaba takrorladi. "Agar ha deganimda, har yili haj qilish farz bo'lib qolardi. Sizlarning esa bunga kuchlaringiz yetmasdi," dedilar Payg'ambar alayhisalom. "Modomiki to'xtagan ekanman, meni tinch qo'yingiz. Ya'ni qo'shimcha savollar bermang," deyilyapti. Sizlardan oldingilar ko'p savol berishlari va nabiylarga qarshi chiqishlari sababli halok bo'lganlar. Agar bir narsaga buyursam, imkoniyatingiz darajasida uni bajaringlar. Nimadan qaytarsam, uni tark etinglar. Muslim rivoyati. Boshqa rivoyatlarda zikr etilishicha savol beruvchi Aqro ibn Habis radhiyallohu anhu bo'lgan. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Aqro ibn Habis payg'ambar alayhisalomdan so'radi: "Yo Rasululloh, haj qilish har yili farzmi yoki faqat bir marta?" "Bir marotaba," deb javob berdilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Qurbi yetgan kishi ixtiyoriy ravishda yana haj qilishi mumkin. Ibn Majjar rivoyati. Abu Dovud va Hokim rivoyatida ham ikkinchi marta haj qilish ixtiyoriy ekanligi aytilgan. Bahsimiz mavzusi bo'lgan hadisni ba'zilar Hajjatul Vado, ya'ni vidolashuv hajida aytilgan deyishgan. Demak, payg'ambar alayhisalom odamlarga islomning farz va rukunlarini o'rgatib xutba qilayotganlarida Hajjatul Vado'da mazkur hadisni aytganlar. Vallohu a'lam. Hadisdan olinadigan saboqlar:
Birinchisi, sizlarni nimadan qaytargan bo'lsam, uni tark etinglar. Nahiy, ya'ni qaytariq kitobi sunnatda bir necha ma'nolarni ifodalaydi. Ushbu hadisda nahiy kalimasi harom yoki makruh narsani bildirib kelmoqda. Zero ulamolar nahiy kalimasini ana shunday o'rinlarda qo'llaganlar. Bir ish yoki narsaning haromligini bildiradigan nahiy qaytariq deb ataladi. Alloh taolo payg'ambari orqali ba'zi tasarrufotlardan bandalarni qaytardi. Bunday qaytariqlar tahrim, harom qilish uchun bo'lganligiga dalillar mavjud. Ya'ni mukallaf banda harom ishlarni qiladigan bo'lsa, dunyo va oxiratda qilmishiga yarasha jazo oladi. Zino, aroq ichish, ribo, sudg'urlik, o'g'irlik, bir jonni nohaq o'ldirish, avrat joylarini ochib yurish, ayollarning nomahramlariga o'z ziynatlarini ko'rsatishi, yolg'on, g'iybat, tuhmat, poraxo'rlik va odamlar orasida fisqu fasod tarqatish kabi yaramas amallar islom shariatida harom qilingan. Kishi harom amallarga mutlaqo yaqin yo'lamasligi lozim. Ayrim hollarda shariat ma'lum qaydlar va shartlar asosida ba'zi ishlarga ruxsat beradi. Zarurat taqozosi tufayli vujudga keladigan bunday istisno holatlari fiqh kitoblarida batafsil bayon qilingan. Bir ishning makruhligini bildiruvchi qaytariq, ba'zan nahiy tanzih ham deyiladi. Shariat chiqaruvchi zot qaytargan ayrim amallar harom emas, makruh bo'lishi ham mumkin. Binobaran bunday qaytarilgan tasarrufotlarni qilish harom deyilmaydi va kishi uning uchun javob bermaydi. Masalan, juma yoki jamoat namoziga boruvchi kishining piyoz, sarimsoq kabi badbo'y narsalarni yeyishi makruh. Bunday makruh amallarni hech qanday zaruratsiz ham qilish mumkin. Ya'ni harom emas, biroq taqvo egasi bo'lgan chin mu'minlar makruh amallardan o'zlarini yiroq tutganlar. Ikkinchisi, zarurat tug'ilganda harom amallarni qilishga ham ruxsat etilishi. Shariatda qat'iy harom sanalgan ishlarni qilish mumkin emasligini biz yuqorida aytib o'tdik. Lekin inson ba'zida vaziyat taqozosiga ko'ra harom amallarni qilishga majbur bo'lib qoladi. Xo'sh, ana shunday holatlarda shariat bizni nimaga buyuradi? Alloh taolo bandalariga toqatlardan tashqari narsani yuklamagan. Imkonsiz holatda biron harom ishni qilishga majbur bo'lgan kishi o'sha ishi uchun jazoga tortilmaydi. Chunki Alloh taolo Baqara surasining 173 oyatida mazmuni shunday degan: "Endi kimki zolim va haddan oshmagan holda nochor vaziyatda qolsa gunohkor bo'lmaydi. Albatta Alloh mag'firat qilguvchi, rahimlidir." Ulamolar mazkur oyat karimaga asoslanib quyidagi fiqhiy fatvoni chiqardilar. Zaruratlar mahzuratlarga, ya'ni harom qilingan narsalarga ruxsat beradi. Misol uchun, och nochor qolgan kishi biror yegulik topa olmasa o'lim tik go'shtini yeyishi mumkin. Tabib oldida zarurat bo'lsa avrat joylarini ochishga ham ruxsat beriladi. Agar birov yo'qchilik sababli o'g'irlik qilib qo'ysa, qo'li kesilmaydi va hokazo. Biroq shariat bergan shar'iy ruxsatlarni hech qanday cheklovsiz deb qabul qilmaslik kerak. Ruxsat berilgan o'rinlar ma'lum qaydlar bilan cheklab qo'yilgan va ularning o'z had hududlari mavjud. Ko'pchilik ruxsat ekan deb duch kelgan o'rinda harom amallarni qilishga kirishmasligi uchun ulamolar zarurat chegarasini belgilab berishgan. Inson hayoti uchun o'lim xavfi tug'ilsa, tana a'zolaridan biriga qat'iy ziyon yetsa yoki mavjud kasallik zo'rayib ketsa, shariat faqat kishiga shu kabi og'ir mashaqqat yuklaydigan o'rinlardagina yengillikka ruxsat bergan. Majburiyat yoki xatarning oldi olinishi bilan ruxsat muddati ham tugaydi. Fiqhiy qoidaga binoan zaruratning o'z chegarasi, miqdori bo'ladi. Alloh taolo zolim va haddan oshmagan holida deb marhamat qildi. Ya'ni inson atayin shariatga xilof yurib, ma'siyat qilishni ko'zlamagan holida majburiyatni daf etadigan miqdor, chegarani buzmasdan dindagi ruxsatlardan foydalanishi lozim. O'lim tik go'shtini yeyishga majbur bo'lib qolgan kishi undan qornini to'ydirib olish yoki keyinroq yeyish uchun ham olib qo'yishi mumkin emas. Oilasini boqish uchun o'g'irlik qilishdan boshqa chora topa olmagan kimsa bir kecha kunduzga kifoya qiladigan yegulikdan ortiqcha narsa umarishi harom. Tabib huzuriga borgan muslima ayol faqat og'riyotgan a'zosinigina ochib ko'rsatishi mumkin. Davolash yoki tekshirish zarurati bo'lmagan joylarni aslo ochmaydi. Bundan tashqari tabiba ayollar bor bo'la turib, nomahram erkak shifokorga ko'rinish ham yuqoridagi ruxsat doirasiga kirmaydi. Maishat, zamonaviy qulayliklar va huzur halovat kabi ehtiyojlar zarurat sanalmaydi. Ozgina mablag'i bor kishi tijoratini rivojlantirish uchun sudxo'rlik qilishi mumkin degan fatvo yo'q.
o'ziga yarasha boshpanasi bor odam dang'illama hovli solish yo'lida shar'iy zaruratlardan foydalana olmaydi. Eri yoki boshqa boquvchisi bo'lgan ayolning nomahramlar bilan aralashib, turli ishxonalarda ishlab yurish ham zarurat deyilmaydi. Boquvchisi yo'q ayol zaifalarga to'g'ri keladigan ishi bo'la turib, shariatda ayollarga noma'qul sanalgan amalga o'tishi zarurat emas. Durust emas, nomahramlar bilan aralashib, yahud begona erkaklar orasida yolg'iz qolib ishlash muslima uchun haromdir. Shariatda zararning oldini olish foyda keltiradigan ishni qilishdan muqaddam turadi. Binobarin, shahar qishloqlariga fasod olib kiruvchi bunday amallar tark qilinmoqi lozim. Birov bilan muomala, ya'ni biron ish qilayotgan kishi ishi yanada silliq ketishi uchun pora qo'ltiqlab chopish ham zarurat hisoblanmaydi. Ish masalasida aloqa yuritayotgan odamlarning ichkilik bazmlarida qatnashishi yoki ularning turli munkar qiliqlariga jim qarab turishlari shar'iy zarurat emas. Erining e'tiborini o'ziga qaratish, uning ko'nglini ovlash niyatida sharm hayo libosini pora-pora qilib, shariat odoblariga bo'ysunmayotgan va o'zga din ayollarining kiyimlariga rujuv qo'ygan zaifalar ham yuqoridagi kashfiyotlarni zarurat deb atamasinlar. Uchinchisi, buyruqlarga bo'ysunish. Amr, buyruq kalimasi kitob sunnatda bir necha ma'noda vorid bo'lgan. Ulamolar amr buyruqdagi asllik talabidir deyishgan. Amr asosan ijob, bir narsani farz qilish va nadb, sunnat mandub qilish uchun ishlatiladi. Ijob amr haqida bir oz so'z. Alloh taolo bandalarga payg'ambari orqali ba'zi ishlarni amr qilgan bo'lib, bu ishlarning bandalar zimmasida farz ekanligini va ularni tark qilgan kimsa azobga loyiqligi, ado etgan kimsa esa savobga haqli bo'lishini bildiradigan dalillar ham kelgan. Shu tarzda buyurilgan amalni farz deyiladi. Namoz, zakot, roza, haj, yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytarish, ahdga vafo qilish, Alloh hukmi bilan hukm yuritish, shar'iy jazo hadlarini amalga oshirish, adolat bilan hukm qilish va ahli oilaga halol yedirish kabi amallar farz sanaladi. Negaki, bu ishlarni qilishga buyruq kelgan bo'lib, ularni bajarishni bandalardan qat'iy ravishda talab etilgan. Bunday uslubda buyurilgan amallarni bajarishda suskashlik qilish va ularning birontasini tashlab ketishi mumkin emas. Faqat ba'zi istisno holatlardagina ma'lum ruxsatlar beriladi. Ya'ni vojibotlarning shart yoki sabablari topilmasa yoki ularni amalga oshirish yo'lida muayyan to'siqlar paydo bo'lsa, yohud mazkur amallarni to'la-to'kis bajaruvchi kishi vaziyat taqozosiga ko'ra ma'lum qiyinchiliklarga duch kelsa, shariat bergan yengilliklardan foydalanishi farz bo'ladi. Nadb amri. Alloh taolo musulmon bandani payg'ambari orqali buyurgan shunday ishlar ham borki, dalillar bu ishlarning mandub ekanligiga, ya'ni ularni qilish bandaga farz emasligiga ishora qiladi. Bunday amallarni tark etgani uchun jazoga tortilmaydi. Ammo ularni bajargan kishi ajr savob oladi. Bunday amallarga mandub amallar deyiladi. Besh vaqt namozning sunnatlari, azon aytish, ahli oilaga yaxshi yedirib ichirish, ehson qilish, qarzni yozib qo'yish va o'ng qo'l bilan ovqatlanish kabi bir qancha amallar mandubga misol bo'la oladi. Mazkur tasarrufotlar shariatda qat'iy va keskin suratda shart qilinmagan. Mandub mustahab bo'lgani bois ularni qilish qilmaslik ixtiyoriy. Mandublarga to'liq amal qilib yurish musulmonni yanada go'zal qiladi. Hech qanday qarshilik yoki qiyinchilik bo'lmasa ham, ularni bajarmayotgan kishiga nisbatan gunoh jazo yozilmaydi. Ma'lum sunnatlarga mutlaqo amal qilmaydigan yoki barcha mandublarga nisbatan e'tiborsiz bo'lgan kimsalar tanqid va malomatga munosibdirlar. To'rtinchisi, mashaqqat yengillik sari boshlaydi. Islom shariati insonni dunyoyu oxirati saodatmand etish uchun joriy bo'lgani har bir aql egasiga yaxshi ma'lum. Alloh taolo hamisha bandalarga yaxshilikni ravo ko'radi. Alloh sizlarga yengillikni istaydi, sizlarga og'ir bo'lishini istamaydi. Baqara surasi 185-oyat. Haj surasining 78-oyatida Alloh taolo marhamat qiladiki, Alloh bu dinda sizlarga biron haraj tanglik qilmadi. Payg'ambar alayhisalom dedilar: "Din yengillikdir. Yengil qilinglar, og'ir etmangiz." Buxoriy rivoyati. Ramazon oyida musofir yoki kasal kishilar roza tutmasliklari mumkin. Safardagi odam namozni qasr qilib o'qiydi. Suv topilmaganda yoki suv ishlatish salomatlik uchun biror xavf tug'dirsa, mu'minlar tahorat o'rniga tayammum qilishadi. Ulamolar dindagi bu kabi ahkomlarni ruxsatlar deb atashgan.
Alloh taolo shariati insonlar uchun haraj tanglik emas, aksincha faqat xayriyat va yengillik olib kelgan. Ulamolar yengillik xususidagi shar'iy asoslarga binoan quyidagi umumiy qoidani ishlab chiqishgan. Mashaqqat qiyinchilik ta'sir, ya'ni yengillikni jalb etadi. Islom fiqhining muhim asoslaridan bo'lmish ushbu qoida sharhi bilan tanishing. Ba'zi holatlarda ma'lum vojibotlarni amalga oshirish ancha qiyinlashib qoladi. Ana shunday og'ir vaziyatlar yengillik, ya'ni ta'sirga o'tishni taqozo qiladi va mukallaf bemalol bajara oladigan hech qanday xaraj tangligi bo'lmagan yengil amallarga o'tiladi. Quyida ushbu masalaga doir bir qancha misollarni e'tiboringizga havola qilamiz. Odatda saqlanish qiyin bo'lgan ayrim nopokliklar libos yoki badanga albatta tegadi. Tanadagi yara qoni, chipqon va katta ko'chalarning loyi ma'zur sanaladi. Ya'ni ular tegishi bilan libos nopok bo'lib qolmaydi. Chunki bunday imkonsiz najosatlar e'tiborga olinadigan bo'lsa, inson qiynalib qoladi va ko'p ibodatlarni ado etishdan mahrum bo'ladi. Shu bois shariat yuqoridagidek holatlarda insonlarga yengillik beradi. Aslida ahd kelishuvlarida majhullik, ya'ni noaniqlik bo'lmasligi kerak. Biroq ayrim maishiy ahdlarda buning iloji yo'q. Masalan, hammomga kiruvchi u yerda qancha vaqt bo'lishini va qancha suv ishlatishini aniq bilmaydi. Ko'pincha berilajak haq miqdori ham majhul bo'ladi. Hammomga kirayotgan har bir kishini to'xtatib, u yerda qancha vaqt bo'lishi, qancha suv ishlatishi va necha pul berishi kabi ikir-chikirlarni so'rab surishtirish odamni qiynab qo'yadi. Musulmonlar esa hammomga kirmasdan yura olmaydilar. Shuning uchun yuqoridagi holatda ahddagi majhullik ma'zur. Sartarosh bilan bo'ladigan kelishuvni ham shunga qiyoslash mumkin. Bir qancha yangi masalalar ham mazkur qoidaga binoan o'z yechimini topadi. Masalan, transport vositalariga chiqish. Aslida mashinaga chiqmasdan turib, yo'l haqi va foyda xususida kelishib, ahdlashib olish kerak. Yuqoridagi umumiy qoidaga asosan bunday yangi masalalar hal qilinadi. Mashaqqat qiyinchilikni ko'pchilik to'g'ri tasavvur qilmaydi. Ayrim kishilar arzimas to'siqlarni ham mashaqqat sifatida ko'rib, ma'lum bir shar'iy amaldan o'zlarini chetga tortishadi. Yengiltak yoki loqayt kimsalar uchun ozgina qiyinchilik ham shariat ahkomlarini tark etishga kifoya qilishi mumkin. Shu bois ulamolar ma'zur sanaladigan mashaqqat chegarasini fiqh kitoblarida bayon qilib berganlar. Birinchisi, ba'zi mashaqqatlar hamisha shar'iy buyruqlar bilan birga bo'ladi. Ya'ni vojibotlarni qilishga kirishgan har bir kishi bunday mashaqqatlarga uchramasdan iloji yo'q. Chunki ular shar'iy taklif tabiatidandir. Shu bois bunday qiyinchiliklar vojibotlarni tark qilishga hujjat bo'lmaydi. Ramazon ro'zasini tutayotgan muslim och qolganini bahona qilib, ro'zasini ochib yubormaydi. Haj qilishga har tomonlama qodir bo'lgan kishi safar mashaqqati yoki ahli oilalardan yiroqligini ro'kash qilib hajga bormasligi mumkin emas. Amr ma'ruf va nahiy munkar qilishga qodir bo'lgan odam o'zining suskashligiga bo'lajak ta'na dashnom yoki so'zining olinmasligini bahona qila olmaydi. Yuqoridagi mashaqqatlar tabiiy qiyinchiliklar bo'lib, hayotda bunday og'irliklar har qadamda uchraydi. Agar ana shunday qiyinchiliklarning amalga ta'siri bo'lganida shariat mutlaqo joriy etilmasdi. Hech qanday vojibotsiz qolgan bandalarning nasibasi ikki dunyoda ham faqat badbaxtlik bo'lardi. Ikkinchisi, biroq shar'iy taklif buyruq tabiatidan sanalmaydigan mashaqqatlar ham bor. Aksariyat hollarda vojibotlar bunday qiyinchiliklardan xoli bo'ladi. Ma'lum vaziyatlar va o'tkinchi holatlar sababli shar'iy taklif yoniga mashaqqat qo'shilib qolishi mumkin. Mashaqqatlarning ushbu turi ikki bosqichga bo'linadi. Birinchi bosqich mukallaf, ya'ni shariat buyruqlarini bajarayotgan kishi arzimas qiyinchilikka ro'baro' keladi. Yaqin masofaga qilingan safar, yengil betoblik va moddiy manfaatlardan quruq qolish kabi kichkina qiyinchiliklar vojibotlarni bajarishga ta'sir qilmaydi. Chunki shariat hukmlarini ado etish orqali banda qo'lga kiritayotgan dunyoviy va uxroviy xayr oqibatlar chekilgan arzimas mashaqqatlar o'rnini batamom to'ldirib yuboradi. Ikkinchi bosqich insonning moli, joni va obro' e'tiboriga tahdid soluvchi haqiqiy mashaqqat. Misol uchun bir kishi haj qilishga qodir, lekin u yo'lda kutib turgan qaroqchilardan yoki o'zi yo'qligida molini o'marmoqchi bo'lgan ahli oilasiga tajovuz qilishni ko'zlab turgan dushmanlaridan xavfsiraydi. Oqillar nazdida haqiqiy tanglik sanaluvchi bunday mashaqqat shariatda e'tiborga olinadi. Yuqoridagi holatga tushgan kishiga yengillikdan foydalanish munosib.
Chunki mavjud mashaqqatlarga nisbatan e'tiborsiz bo'lish kishi zimmasidagi bir qancha mas'uliyatlarga putur yetkazishi mumkin. 5-chisi, yengillatilgan hukm qiyinchilik sababli butkul tark qilinmaydi. Ushbu umumiy qoidani ham ulamolar biz o'rganayotgan hadis asosida ishlab chiqqanlar. Ibn Sub'iy aytadi, Payg'ambar alayhisalomning nimaga buyurgan bo'lsam imkon qadar o'sha narsani bajaringlar degan so'zlaridan olingan mashhur qoidalardan biri ana shudir. Inson ba'zida shunday holatlarga tushadiki, vojibotlarni to'liq bajara olmay qoladi. Biroq ayrim vojibotlarni bajarishga uning qurbi yetadi. Ayni holatda mukallaf imkoni doirasidagi amalni bajarmoq lozim. Farzning bir qismini ado eta olmasligi uni butunlay tashlab qo'yishga sabab bo'lmaydi. Misollar: tahorat olish yoki yuvinish shart bo'lgan kishi topgan suv nopoklikni to'la ketkazib ketmasa ham mavjud suv bilan a'zolarini yuvadi. So'ng qolganlarining o'rniga tayammum qiladi. Yonidagi suvni ishlatmasdan turib tayammum qila olmaydi. Yalang'och odam faqat ba'zi joylarinigina yopishga kifoya qiladigan bir parcha mato topsa, ana shu mato bilan avratining ma'lum qismini bo'lsa ham berkitadi. Ramazon oyida kasalligi sababli roza tutmayotgan kishi kun o'rtasida kasaldan tuzalsa, kechgacha roza tutishi shart. Hayz ko'rgan ayol poklanishi bilan ibodatini davom ettiradi. Kambag'al qarindoshiga ozgina narsa berishga qodir kishi infoq ihsonni to'xtatmaydi. Munkar ishning bir qismini o'zgartirishga yoki yengillatishga qurbi yetgan muslim imkoniyati darajasida munkarni o'zgartirishga harakat qiladi. Imron ibn Husayn radhiyallohu anhudan: badanimda shishlar paydo bo'lgan edi. Payg'ambar alayhisalomdan namoz haqida so'radim. Tik turib o'qing dedilar Payg'ambar alayhisalom. Agar qodir bo'lmasang o'tirib o'qa. O'tirishga ham qurbing yetmasa yonboshlab o'qigan. Buxoriy rivoyati. Shariatda vorid bo'lgan har bir buyruq yoki qaytariq farz, mandub, harom va makruh inson toqati doirasidadir. Chunki mazkur amallar Alloh taolo shariatida sobit etilgan. Pok Parvardigor bandalarni toqatlardan tashqari narsaga buyurmaydi. Alloh hech bir jonni toqatidan tashqari narsaga taklif qilmaydi. Baqara surasi 286-oyat. Modomiki inson shariatdagi barcha amr va qaytariqlarga amal qilmas ekan, Alloh taolo kitobi va Rasulullohning sunnatlariga to'liq ergashgan bo'lmaydi. Chunki Hajr surasining 7-oyatida Alloh taolo marhamat qiladi. Payg'ambar sizlarga olib kelgan narsani olinglar va u zot sizlarni qaytargan narsadan qaytinglar. Shariat ahkomlariga chala yarim rioya qilib yuradiganlar gunohkor yoki qarshi chiquvchi bo'lib qoladi. Mo'min kishi Payg'ambar alayhisalomga to'liq iqtido qilmoqqa buyurilgandir. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning faqat o'zlarigagina xos bo'lgan xususiyatlar bundan mustasno albatta. Ey mo'minlar, sizlar uchun Alloh va oxirat kunidan umidvor bo'lgan hamda Allohni ko'p yod qilgan kishilar uchun Allohning payg'ambari iymon e'tiqodi va xulq-atvorida go'zal namuna bordir. Ahzob surasi 21-oyat. Sizlarni nimaga kiyib buyurgani bo'lsam, imkon qadar uni bajaringlar. Bas, kuchlaringiz yetganicha Allohdan qo'rqinglar, qilinayotgan pand-nasihatga quloq tutinglar va ijobat etinglar. Taqobun surasi 16-oyat. Men buyurgan narsalarning hammasini bajarishga toqatingiz yetmaydi va hech vaqt ularning barchasini qila olmaysizlar. Biroq siz o'rta yo'lni tuting va xursand bo'ling. Imom Ahmad hamda Abu Dovud rivoyati. 6-chisi, qaytarilgan ishlardan yiroq yuring va fasodni tak tomiri bilan yo'qoting. Islom shariati yomonlikning oldini olishga va fasodning tomir ochishiga to'siqlar qo'yishga intiladi. Dinimizning qaytarilgan narsalariga qattiq e'tibor berish ham shundandir. Faqat buni farzlarga nisbatan yuzaki qarash deb tushunmaslik lozim. Zero Alloh taolo harom qilgan har bir narsa shubhasiz katta zararlarni o'z ichiga olgan bo'ladi. Shu bois hech qanday zaruratsiz haromga qo'l urgan kimsa ma'zur sanalmaydi. Ko'pchilik musulmonlar aynan mana shu nuqtada xato qiladilar. Har bitta farz va sunnatga qattiq e'tibor beradigan birodarlarimiz negadir munkar amallar masalasida biroz loqayt turishadi. Ba'zida ro'zadorning sutxo'rlikka qo'l urgani yoki haj ziyoratiga chiqqan musulmonning yasan-tusan qilib olganini ko'rib qolamiz. Ular zamon zaylini o'zlariga hujjat qilib olganlar. O'ylaydilarki, qilayotgan ibodatlari Alloh taoloning huzurida najot topishlari va taqvodorlar davrasiga mansub etishlari uchun kifoya. Biroq ularning bunday yo'l tutishlari kitobi sunnat ta'kidlayotgan mohiyatga muvofiq emas. Haqiqiy taqvo egalari bo'lmish ulug' sahobiylar
imomlar va tobiinlar tushunchasi ularnikidan keskin farq qilgan. Zero ibodatdagi asllik Alloh taolo harom etgan narsalardan chetlanishdir. Najot yo'li nafsga qarshi kurashish va uni harom xarishdan tiyishda ko'rinadi. Buning savobi ham vojibotlarni bajarish orqali erishilajak ajru mukofotdan ko'proq bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Harom narsalardan tiyiling, eng taqvodor kishi siz bo'lasiz." Ushbu hadis Tirmiziydan rivoyat qilingan. Oyisha radhiyallohu anha aytadilar: "Kimni din yo'lida tinimsiz harakat qiluvchi serg'ayrat kishidan o'zib ketish xursand qilsa, gunohlardan tiyilsin." Hazrat Umar ibn Hattob radhiyallohu anhudan so'radilar: "Ma'siyatga ko'ngli chopsa-da, uni hech qilmaydigan kishi haqida nima deysiz?" Umar ibn al-Faruq radhiyallohu anhu javob berdilarki, ular Alloh dillarini taqvo uchun imtihon qilgan, ya'ni taqvo imtihonidan o'tgan zotlardir. Ular uchun ulug' mag'firat va ajr mukofot bordir. Obid taqvodor kimsalar peshqadam Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu ning so'zlariga quloq tuting. Haromdan kelgan bir doniq, ya'ni dirhamning 6dan 1iga teng chaqani rad etmoq Alloh yo'lida 100 ming infoq ihson qilmoqdan afzaldir. Tobeinlar sayyidi Hasanul Basri aytadi: "Obid taqvodor zotlar Alloh taolo qaytargan narsalarni tark etishdan ko'ra afzalroq ibodatni qilmaganlar." Yana bir obid 8-chi xalifa Umar ibn Abdul Aziz aytadi: "Taqvo bu kechalari qoyim, kunduzlari soyim bo'lib faqat mana shu o'rtada o'ralashib qolish emas. Taqvo Alloh taolo farzlarini ado etib, u zot harom qilgan narsalarni tark etmoqlikdir. Agar bularga qo'shimcha ravishda yana biron amal qilsa, nur ustiga nur." Demak, ma'siyatlardan saqlanish toat ibodatlardan ham muqaddam turar ekan. Biroq bu so'zlardan vojibotlarga e'tiborsiz bo'lish mumkin degan xulosa kelib chiqmaydi. Hozirda shariat hukmlariga mutlaqo beparvo bo'lgan ayrim qalbi kasal kimsalar o'zlarini namozxon, ro'zador musulmonlardan afzal sanashadi. Ular aytishadiki, biz ko'chada buzuq, munkar ishlarni qilib yurganimiz yo'q, hamma bilan yaxshi muomalada bo'lyapmiz, axir din chiroyli muomala degani-ku, kabi tuturuqsiz falsafalarni dalil qilib keltirishadi. Bunday odamlar islomni, musulmonlar yo'lini tushunmaydigan, hidoyatdan toyilgan firqaga mansub kimsalardir. 7-chisi, yomonlikning oldini olish yaxshilikni jalb qilishdan muqaddam turadi. Alloh taolo bandalarga harom amallardan tiyilishni qattiq buyurdi. Fuqaholar aynan mana shu ta'kidga asosan yuqoridagi muhim fiqhiy qoidani ishlab chiqdilar. Agar bir ishni foyda keltirish bilan zararning oldini olish joy talashib qolsa, qanday yo'l tutiladi? Ya'ni foyda yaxshilikni qo'lga kiritaman desangiz, yomonlik zararga yo'l ochilib qoladi. Zararning oldini olishga kirishsangiz, foydadan quruq qolasiz. Bunday holatda foydadan voz kechiladi-da, zararning oldi olinadi. Chunki fasod, buzg'unchilik jamiyat orasida juda tez tarqaladi. Shuning uchun avvalo unga qarshi chora ko'riladi va foyda yaxshilikdan ham voz kechiladi. Misollar: uzumdan vino kabi harom ichimliklar tayyorlovchi kimsaga ko'p pul to'lasa ham uzum sotilmaydi. Musulmonlar hech qachon foydasi yaxshi ekan deb aroq vino tayyorlash yoki uni sotish bilan shug'ullanmaydi. Erkaklar bilan aralashib yuriladigan ishxonada foyda, manfaat uchun muslimalar ishlamaydi. Ayollar o'rtasida yolg'iz qolinadigan va ular bilan aralashib yuradigan o'rinlarda musulmon erlar paydo bo'lishmaydi. Ularga mumkin emas. Bularning ortida qanday zarar, fasodlar turgani sog'lom aql egalariga yaxshi ma'lum. Payg'ambar alayhisalom ayollarga mahramsiz safarga chiqishni man qilganlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhisalom dedilar: "Alloh va oxirat kuniga iymon keltirgan ayol uchun mahramsiz bir kunlik yo'lga chiqish halol bo'lmaydi." Buxoriy va Muslim rivoyati. Ayolning mahrami unga uylanishi mutlaqo harom bo'lgan kishidir. Foyda yoki zarar ma'lum amalning odatda qanday natija berishiga qarab belgilanadi. Ya'ni bir amal ko'pincha zararga olib boradi yoki aksincha. Aksariyat holatga qarab xulosa chiqariladi. Nodir hodisalar foyda zararni belgilashda e'tiborga olinmaydi. Arzimas zararlarga e'tibor berilmaydi. Ba'zi amallar ortidan kichkina zararlar ko'rilishi mumkin. Biroq ularning foyda xayriyati zarardan bir necha barobar ko'pligi bois ziyon to'siq bo'lmaydi. Masalan, inson hayotini saqlab qolish uchun kasalga chalingan a'zoni kesib tashlash mumkin. O'zaro husumatlashib qolgan ikki musulmon o'rtasini yaxshilash niyatida yolg'on ishlatishga ruxsat beriladi. Yana bir misolki,
dini ma'rifiy eshittirishlarning, dasturlarning ortida ko'pchilikka ma'qul kelmayotgan bo'lsa ham, musiqiy ohanglarning qo'yilishi ayni shu misolga tushadi. Bunday masalalar ulkan zarardan qochib, kichkina ziyonni tanlash kabidir. Musulmonlar o'rtasidagi kelishmovchiliklar bora-bora katta fitnalarga sabab bo'lishi mumkin. Binobaran, bunday vaziyatda hech kimning haqini zoya etmasdan va birovga zarar yetkazmay yolg'on ishlatish arzimas ziyon sanaladi. 8-inchisi, o'tgan ummatlar halokati sabablari. Avvalgi qavmlar boshiga balo yog'dirgan, ularning shon-shavkatiga putur yetkazib, oxir oqibat alamli azoblar domida qoldirgan sabablar xususida Payg'ambar alayhissalom shunday deganlar: ko'p savol berish va payg'ambarlar hukmiga qarshi chiqish. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ummatga og'ir bo'lib qolmasligi, ularning behuda va bema'ni savollarga berilib ketmasligi uchun sahobalarni ko'p savol so'rashdan qaytardilar. Foydasiz savollarga yopishib olish musulmonlarni avvalgi ummatlarning halokatli yo'liga boshlashi ehtimoldan xoli emas. Chunki halok bo'lgan ummatlar ham har narsadan shubhalanib, talashib tortishar edilar. Mug'ira ibn Shu'ba aytadi, payg'ambar alayhisalom behuda gap so'zdan, ko'p savol berishdan va molni zoyi qilishdan qaytarganlar. Buxoriy rivoyati. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning tarbiyalarini olgan muhojir va ansorlar o'zlari xohlashsa-da, payg'ambar alayhisalom ko'rsatmalariga to'liq amal qilib, savol berishga botinmasdilar. Qalblarida iymon ne'mati mustahkam o'rnashgan ulug' sahobiylar o'z istak-xohishlarini ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning roziliklari yo'lida bo'ysundirgan edilar. Aslida samodan kelayotgan vahiylar insonlar dini uchun muhim bo'lgan har bir voqea hodisasini sharhlab turgan saodatli kunlarda ortiqcha savolga o'rin ham yo'q edi. Adashib ketmasliklaringiz uchun Alloh sizlarga o'z hukmlarini bayon qilur. Niso surasi 176-oyat. Shu bois bo'lmagan narsa xususida so'rab surishtirishga mutlaqo ehtiyoj tug'ilmasdi. Sahobalar uchun muhim narsa kitobi sunnatni idrok etib, ularga to'la-to'kis amal qilmoq bo'lgan. Ey mu'minlar, deydi Alloh taolo, Alloh sizlardan kechib yuborgan, ochilganda sizlarni xafa qiladigan narsalar haqida so'ramanglar. Moida surasi 101-oyat. Abdulloh ibn Abbos yuqoridagi oyatni shunday sharhlaydi: qarab turinglar, Qur'on nozil bo'lganda sizlar so'rayotgan narsalarning bayonini topasizlar. Yiroq yerlardan Madinaga kelib ketuvchi musulmonlar uchun Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni savolga tutmoq mumkin edi. Chunki ular xohlagan vaqtlarda so'rab ola olmasdilar. Shu bois Nabiy alayhisalom musofir musulmonlar so'ragan diniy ta'lim tarbiya borasidagi savollariga batafsil javob berardilar. Ayrim sahobalar diniy masalalar xususida bemalol savol so'rash huquqidan mahrum bo'lmaslik uchun Madinaga ko'chib kelmaganlar. Navvos ibn Sam'on radhiyallohu anhu aytadi, Madinada Payg'ambar alayhisalom bilan birga 1 yil bo'ldim. Meni hijratdan, ya'ni Madinaga butunlay ko'chib kelishdan faqat masala, ya'ni savol so'rash huquqidan mahrum bo'lish to'sib turardi. Hijrat qilib Madinaga ko'chib kelgan kishi Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan savol so'ramasdi. Muslim rivoyati. Ko'pincha musofirlar savoliga berilgan javob muhojir va ansorlar uchun ayni muddao bo'lardi. Ular yaxshilik, xayr xususidagi bashoratlarni, jannat sari boshlovchi omillar sharhini tinglab, o'zga yurtlik birodarlari bilan birdek quvonishardi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytadi, Payg'ambar alayhisalomga savol berishdan qaytarilgan edik. Shu bois bodiya, sahro ahlidan biror oqil kishining Madinaga kelishi bizni quvontirar edi. U Payg'ambar alayhisalomdan savol so'rardi, biz eshitardik. Muslim rivoyati. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan bodiya ahlidan bir kishi kelib Nabiy sallallohu alayhi va sallamga savol berdi. Yo Rasululloh, qachon qiyomat qoyim bo'ladi? Voy bo'lsin senga, dedilar Payg'ambar alayhisalom. O'zi qiyomat uchun nima zaxira tayyorlab qo'yding? Hech narsa tayyorlaganim yo'q, faqat Alloh va Rasulini yaxshi ko'rishim bor xolos. Seni yaxshi ko'rganing bilan birga bo'lasan. Yo Rasululloh, biz ham shundaymi, deb savol tashladik. Ha, dedilar Nabiy sallallohu alayhi va sallam. O'sha kuni biz rosa sevindik. Buxoriy va Muslim rivoyati. 9-inchisi, savol va uning hukmlari. Savollar bir necha turga bo'linadi. Savolning boisi va uning ta'siriga qarab hukmlari ham turlicha bo'ladi. Birinchisi, berilishi shar'an matlub bo'lgan savollar. U bir qancha darajalarda ko'rinadi. Birinchi daraja, har bir musulmon farzandi uchun farz-i ayn bo'lgan savollar. Ya'ni bu savolni so'rab bilib olmaslik mumkin emas. Kishi o'zi qilishi lozim bo'lgan shar'iy hukmlarni
va bilmaydigan diniy masalalarni so'rab surishtirmog'i shart. Balog'atga yetgan muslim farzandi tahorat va namoz hukmlarini, Ramazon oyiga yetgan sog'lom, muqim kishi roza ahkomlarini, mol davlati va imkoniyati yetarli muslim haj va zakot hukmlarini, savdo bilan shug'ullanuvchilar oldi-sotdi va muomala ahkomlarini, uylanayotgan yigit nikoh va oila masalalarini, harbiylar jihod hukmlarini va hokazo mukallaf banda kasbi holiga ko'ra javobgar bo'lgan masalalarni tashlab qo'yishi mumkin emas. Agar bilmaydigan bo'lsanglar, ahli ilmlardan so'ranglar. Nahl surasi 43. oyat. Payg'ambar alayhisalom dedilar: "Ilm o'rganmoq barcha muslim va muslima uchun farzdir." Bayhaqiy rivoyati. 2-chi daraja farzi kifoya. Shariat ahkomlarini, fiqhiy masalalarni chuqur o'rganish, bu haqda so'rab surishtirish har bir kishiga farz emas. Ma'lum toifaning fatvo berish va qozilik ishlarini davom ettirishlari, da'vat bayrog'ini baland ko'tarib, birodarlariga amru ma'ruf va nahi munkar ila zarur bo'lgan shar'iy ilmlarni o'rgatishlari bilan yuqoridagi farz boshqalar ustidan soqit bo'ladi. Ilm toliblari nafaqat o'zlari uchun, balki butun ummat uchun zarur sanalgan masalalarni o'rganadilar, ilm egalaridan so'rab surishtiradilar. Barcha mu'minlar jangga chiqishlari loyiq emas, axir ulardan har bir guruhdan bir toifa odamlar jang uchun chiqmaydilarmi? Qolganlari esa Madinada dinni o'rganib, jangga ketgan qavmlari ularning oldilariga qaytgan vaqtlarida u qavmlar Allohning azobidan saqlanishlari uchun ularni ogohlantirgani qolmaydilarmi? Tavba surasi 122 oyat. Payg'ambar alayhisalom dedilar: "Hozir bo'lganingiz g'oyib, eshitmaganingizga o'rgatsin." Muttafaqun alayh. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhudan bu qadar chuqur ilmga qanday qilib ega bo'lgani haqida so'rashdi. "Menga so'rovchi til va fahmlovchi qalb berildi," deb javob berdi u sahobiy. 3-chi daraja mandub, ya'ni musulmon kishining so'rashi mustahab sanalgan savollar. Mukallafning Allohga yaqinlashtiruvchi qo'shimcha xayrli amallar va qilayotgan ishlarining to'g'riligini aniq bilib olishi uchun savol so'rashi mustahabdir, yaxshidir. 2-chisi so'rashdan qaytarilgan savollar. Ular ham bir nechta darajaga bo'linadi. 1-chi daraja so'rash harom bo'lgan savollar, ya'ni banda ularni so'rash bilan gunohga botadi. Alloh taolo maxfi etgan va faqat uning o'zigina biladigan narsalar haqida savol qilish. Masalan, qiyomat vaqti soati, ruh mohiyati, qazo qadar siri va hokazo savollar. Behuda va bema'ni savollarni istihzo bilan gapirish. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhudan odamlar o'zlaricha istihzo bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga savol tashlashardi. Birov otam kim desa, tuyasini yo'qotgan kimsa tuyam qayerda deb so'rardi. Shunda Alloh taolo quyidagi oyatni nozil qildi: "Ey mu'minlar, ochilganda sizlarni xafa qiladigan narsalar haqida so'ramanglar." Buxoriy rivoyati. Chalg'itish va beobro' qilish niyatida yoxud qaysarlik, inod bilan g'ayrioddiy mo'jizalar so'rash, bunday yaramas amallar mushrik va ahli kitoblar odatidir. Chigal, yumuq narsalar haqida ataylab savol qo'zg'ash. Muaviya radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalom g'olut otlaridan qaytardilar deydilar. Imom Ahmad va Abu Davud rivoyati. Nihoyada g'olut otga quyidagicha ta'rif berilgan. Ulamolarni chalkashtirib, boshi berk ko'chaga olib kiruvchi masallarga g'olut ot deyiladi. Bunday savollar jamiyat orasiga fitna, yomonlik urug'ini sochadi. Odatda bo'lmaydigan narsalarga taalluqli va din uchun befoyda hisoblangani bois ulardan qaytarildi. Haraj, tanglik keltirib chiqarish maqsadida ataylab beriladigan bunday chigal, yubuq masalalar shariat hukmi bilan man qilingandir. G'olut otlarni ko'tarib yurish kishining dini va xulqida nuqson borligini bildiradi. Savbon radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalom dedilar: "Ummatim ichida shunday qavmlar bo'ladiki, ularning faqihlari qiyin chigal masalalarga o'zlarini urishadi. Ana o'shalar ummatimning eng yomonlaridir." Tabaroniy rivoyati. Hasan al-Basri aytadi: "Odamlarning eng yomonlari og'ir masalalarni ushlab olib, Allohning qullarini ko'r qiluvchi kimsalardir." 2-chi daraja makruh savollar, ya'ni so'rash bilan kishi gunohkor bo'lmaydigan, biroq tark etish afzal sanalgan javoblar. Ya'ni so'rash bilan kishi gunohkor bo'lmaydigan, biroq tark etish afzal sanalgan savollar. Javobidan ma'lum amaliy foyda ko'zlanmagan zaruratsiz savollarni berish ko'pincha odamning o'zi uchun yomon natija bilan yakunlanadi. Abu Muso Ash'ari aytadilar:
payg'ambar alayhissalomdan u zot yoqtirmaydigan narsalar xususida so'rashdi. Savollar ko'payib ketgach, payg'ambar alayhissalomning jahllari chiqib ketdi. Xohlagan narsalaringiz haqida so'ranglar, dedilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam odamlarga. Yo Rasululloh, mening otam kim? Savol qildi bir kishi. Huzofa, deb javob qaytardilar payg'ambar alayhissalom. Yo Rasululloh, mening otamchi, dedi yana birov. Shaytonning quli Salim bo'ladi, deb javob berdilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambar alayhissalomning yuzlarida g'azab ko'rgan Umar roziyallohu anhu shunday dedi: "Yo Rasululloh, biz Allohga tavba qilamiz." Muslim rivoyati. Shariat sukut qilgan, ya'ni halol yoki harom deb aniq aytilmagan narsalar haqida so'rash. Bunday savollarni beraverish ba'zida ayrim narsalarning vojib yoki farz bo'lib qolishiga olib borishi mumkin. Natijada ummat yana haraj, mashaqqat ostida qoladi va bunga savol beruvchi sabab bo'lib qoladi. Sa'd ibn Abu Waqqos roziyallohu anhudan payg'ambar alayhisalom dedilar: "Musulmonlar oldida eng katta jurum, ayib qilgan kishi musulmonlarga harom sanalmagan bir narsa xususida so'rab, so'ng uning savoli bo'yicha o'sha narsa musulmonlarga harom qilingan kimsadir." Muslim rivoyati. Navaviy yozadi: "Qozi Iyos hadisda zikr etilgan jurum, ayib kalimasini jazoga olib boruvchi gunoh emas, balki musulmonlarga nisbatan tanglik, deb sharhlagan. Biroq bu borada jumhur ulamolarning fikri haqiqatga yaqindir. Ulamolar jurum aybdan murod gunoh deganlar. Qozi Iyos sharhiga ko'ra yuqoridagi savol makruh sanaladi. Jumhur ulamo so'ziga binoan esa harom deyiladi. Albatta, yuqoridagi qaytara faqat payg'ambar alayhisalom zamonlariga xosdir. Chunki shariat qaror topib, hech qanday ziyoda ehtimoli qolmagach, nahiy sababi ham o'z-o'zidan yo'qoladi. Ya'ni hozir birovning savoli tufayli biron narsa musulmonlarga harom sanalib qolmaydi. Zero payg'ambar alayhisalom vafotlari bilan vahiy to'xtagan. Bir kishi zino haddi, ya'ni shar'iy jazosi haqida oyatlar nozil qilinganida, ma'lumki jazo berilishi uchun 4 ta guvoh bo'lishi shart. Ayolning to'shagida tutib olgan begona erkakni o'ldirgan odam haqida payg'ambar alayhisalomga savol berdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam bunday savollarni yoqtirmadilar va ularni qoraladilar. Buxoriy va Muslim rivoyati. 3-chi daraja muboh savollar. Harom va makruh savollardan boshqa masalalar muboh deyiladi. Musulmonlar haqida eng katta jurum ayib qilgan kishi hadisi sharhida olimlar quyidagicha yozganlar. Mazkur hadis takabburlik va qaysarlik bilan behuda narsalarni so'rovchi kimsalar haqida aytilgan. Biroq zarurat sababli savol beruvchi kishilar bu toifaga kirmaydilar, chunki Alloh taolo ahli ilmdan so'rangiz degan. Bugungi kun. Aziz birodarlar, biz bugungi suhbatimizda aksar ahli ilmlar unutib qo'ygan bir iborat haqida so'z yuritmoqchimiz. Bu so'z haqida salaflarimiz nima deganlar va salaf ulamolari uni qay darajada iste'mol qilganlar. Biz ishora qilmoqchi bo'lgan so'z biron olim kishi so'ralgan paytida tez-tez ishlatib turishi kerak bo'lgan bilmayman kalimasidir. Qani endi salaflarimizning bu haqdagi so'zlariga quloq tutaylikchi. Ibn Abbos roziyallohu anhu dedilar: "Agar olim bilmaymanni tark qilsa, halokatga yo'liqibdi." Ali ibn Husayn ham shunday degan. Shabi aytadilar: "Bilmayman deyish ilmning yarmidir." Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhuning so'zlari budur: "Bilmagan narsasi haqida Allohu a'lamu demoqlik kishining ilmiga dalolat qiladi. Chunki Alloh azza va jalla payg'ambari sollallohu alayhi va sallamga xitob qilib dedi: "Ey Muhammad sollallohu alayhi va sallam, ularga ayting, men Qur'onni yetkazganim uchun sizlardan biron haq ajr so'ramayman va men soxtakorlardan ham emasman." Sot surasi 86. oyat. Ibn Umar roziyallohu anhumodan: "Ilm 3-tadir. So'zlovchi kitob, amaldagi sunnat va bilmayman degan so'z." Marvaziyning rivoyatlarida Imom Ahmadning ushbu so'zlari naql qilingan: "Har bir narsada gapiraverish durust emas. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam bir narsa haqida so'ralsalar, bilmayman, Jibrildan so'raychi der edilar." Marvaziy Imom Ahmaddan so'radilar: "Odamlar olimni hamma narsani biladi deb o'ylaydilar." Bunga javoban Ibn Mas'ud roziyallohu anhuning so'zlarini keltirdilar: "Odamlarga har bir so'ragan narsalarda fatvo beraveradigan kimsa majnundir." Abu Abdulloh dedilar: "Banda Allohdan taqvo qilishi va so'zini o'ylab so'zlashi lozim. U albatta bu haqda so'raladi. Odamlarga fatvo berayotgan kishi ularni o'z mazhabiga tortishi va qattiqlik qilishi mumkin emas." Imom Molik aytadilar:
har bir so'ragan kishiga javob beraverishing, ilmni xorlashing va kamsitishingdir. Imom Sauri rahimahulloh dedilar: "Modomiki bizga o'rgatadiganlarini topar ekanmiz, o'rganaveramiz." Imom Ahmad deydi: "Biz qiyomatgacha ilm o'rganamiz." Ibn Umar roziyallohu anhu modan bir arabiy so'radi: "Amma meros oladimi?" "Bilmayman," dedilar. "Siz bilmaysizmi?" "Ha, ulamolarga borib ulardan so'ra." Haligi kishi qayrilib ketgach, Ibn Umar o'z qo'llaridan o'pib: "Abu Abdurrahmon qanday go'zal so'zni aytdi-ya, bilmagan narsasidan so'ralganda bilmayman," deb javob berdi. Ulug' tobeinlardan biri Usmon ibn Osim aytadi: "Ulardan biri biron masalada fatvo berib yuboradi. Agar bu masala Umar roziyallohu anhu dan so'ralganda, unga Badr ahlini jamlagan bo'lardi." Ibn Sirrin shunday degan ekanlar: "Kishi uchun bilmagan narsasini aytganidan ko'ra johil holda o'lishi yaxshiroqdir." Malik ibn Anas aytadilar: "Mening fatvoga loyiq ekanimga 70 ta olim guvohlik bermagunicha fatvo bermadim." Muhammad ibn Munkadir: "Olim Alloh bilan bandalar o'rtasidadir. Ular o'rtasiga qanday kirishini o'ylab ko'rsin," deganlar. Ibn Uwayna va Sahnun aytadilar: "Odamlarning fatvoga jasoratlirog'i ularning eng ilmi ozlaridir." Sahnun: "To'g'ri javob fitnasi mol dunyo fitnasidan kattaroq," degan. Rabiya yig'layotgandi. Undan "Sizni nima narsa yig'latdi?" deb so'radilar. "Ilmi bo'lmagan kishidan fatvo so'raldi va islomda juda og'ir ish zohir bo'ldi. U yerda ba'zi fatvo berayotganlar bor. Ular qamalishga o'g'ridan ko'ra loyiqroqdirlar." Muttafaqun alayhi bo'lgan hadisda Abdulloh ibn Amr roziyallohu anhu rivoyat qiladi: "Alloh taolo ilmni odamlardan sug'urib olish bilan ko'tarmaydi, lekin ilmni ulamolarni olish bilan ko'taradi. Bironta olimni qoldirmagandan keyin odamlar johil kishilarni o'zlariga bosh qilib oladilar. Ular so'ralsalar ilmsiz javob beradilar. Bas, o'zlari ham adashadilar, boshqalarni ham adashtiradilar." Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu dedilar: "Payg'ambar alayhisalom tamattu qildilar, ya'ni hajda." Urva ibn Zubayr dedi: "Abu Bakr va Umar tamattudan qaytarganlar." Ibn Abbos: "Ularni halokatga uchraydilar deb o'ylayman. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdi desam, u Abu Bakr va Umar qaytargan deydi-ya." Imom Ahmad rivoyati. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda Usmon roziyallohu anhu tamattudan hamda haj va umrani jamlashdan qaytaradilar. Ali roziyallohu anhu esa bu ikkisiga niyat qiladilar. Payg'ambar alayhisalom sunnatlarini birontaning gapi uchun tark qilmayman deydilar. Solim ibn Abdulloh Shom ahlidan bo'lgan bir kishining Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu modan hajgacha umri bilan tamattu qilish haqida so'rayotganini eshitib qoldi. Abdulloh ibn Umar: "U halol," dedi. Shomlik kishi: "Otangiz bundan qaytarganlar-ku," dedi. "Qani menga aytchi, agar otam undan qaytargan bo'lsa, Payg'ambar alayhisalom uni qilgan bo'lsa, otamning buyrug'iga ergashiladimi yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamnikigami?" "Albatta, Payg'ambar alayhisalomnikiga. Rasululloh shunday qilganlar." Tirmiziy rivoyati. Zikr qilib o'tilgan so'zlar ahli ilmlar uchun aytilgan bo'lsa-da, endigina ilm talabini boshlagan yoki ilmning avvalgi bosqichlarida bo'lganlar yo umuman ilm doirasida bo'lmagan u, biroq boshqalarga so'z bermasdan bilgan bilmagan narsalari haqida gapiraveradiganlar ham bu gaplardan o'zlariga yarasha xulosa chiqarib olishlari lozim. Alloh taolo barcha musulmonlarni haq yo'ldan adashtirmasin. Hissiyot olami. Sheriyat bo'stoniga sayr uyushtirib, bugungi kun sahifasida ketgan mavzuni topdik. Ushbu she'r barchamiz uchun yetarli ibratdir. Kitoblar o'qidim, javonga to'play, ularning ustida qattiq o'ylandim, va lekin bir ishni olmadim, eplay, bilmayman deyishga juda qiynaldim. Har qanday masala ustida muhkam izlansak bir yo'lni topdik-ku bekam, tushimga kirmagan mavzularda ham bilmayman deyishga juda qiynaldim. O'zimning holimdan yig'ladim, kuldim. Garchi kitoblardan nenidir bildim, bilaman deyishda peshqadam bo'ldim, bilmayman deyishga juda qiynaldim. Dushvor erur magar ko'ngil to'lmasa, bilmoq gulshanidan bir gul yulmasa, bitta so'z buncha ham og'ir bo'lmasa, bilmayman deyishga juda qiynaldim. Kitob ko'rishdan da ko'zim tolmadi, ko'nglim bilmoq fe'lin tashlay olmadi, baralla aytmagan so'zim qolmadi.
bilmayman deyishga juda qiynaldim. Bilmayman ko'prigan qurmishlar salaf, ularga shu bir so'z keltirmiş sharaf, men esa ba'zida hatto pishirilib bilmayman deyishga juda qiynaldim. Haloz bo'la olmadim ko'nglimga ega, charchadim bergali buyruqlar unga, bilmayman yoronlar bilmayman nega, bilmayman deyishga juda qiynaldim. Kitoblar o'qidim javonga to'play. Ularning ustida qattiq o'ylandim. Hanuz bir yumushni olmadim eplay, bilmayman deyishga juda qiynaldim. Dasturimiz so'ngida Alloh subhanahu va taolodan kerak paytda taqvo yuzasidan bo'lsa-da bilmayman deya oladigan qalb berishini so'rab qolamiz. Chunki ayni shu bilmayman deb tan olmog'imiz buyuk haqiqatni, islomiy tarbiyatni bilmog'imizga eng katta dalildir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.